Shu kunlarda uy-joy qurilishi bilan shug'ullanib kelgan tadbirkor mutasaddi tashkilotlar tomonidan uning qurilish obyekti noqonuniy buzib tashlanganligi haqida ijtimoiy tarmoqlar orqali turli da'vo hamda ayblovlarini e'lon qilgan edi. Toshkent shahar hokimligi tomonidan tadbirkorning da'volari nechog'li haqqoniyligi va u tomonidan qurilgan uylarning holati qanday ekanligi xolis o'rganildi va shundan so'ng ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingan axborot xurujlariga munosabat bildirildi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Hamma ham o'z uy-joyi boshpanasi bo'lishini xohlaydi. Uy-joyga bo'lgan talabning yuqoriligi bois poytaxtimizda yangi turar joylar qurilib, uyga muhtoj kam ta'minlangan yuzlab oilalar orzusi ushalmoqda. Biroq foydalanishga topshirilganiga hech qancha vaqt bo'lmay, uylarning bo'yoqlari ko'chib, xona devorlari yorilib, pol cho'kib, uy avariya holatiga kelib qolsa-chi, yakka tartibdagi tadbirkor tomonidan qurilgan ushbu uylar ham aholining o'rinli e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Uylarimizni umuman qurilish talablariga rioya qilib qurilgan emas. Fundamenti yo'q uyimizni. Birinchi qavati eski xom g'ishlardan qurilgan, ikkinchi qavati hammasi gipsokartondan qurilgan. Endi biz har kuni yurak xo'shlab yashaymiz. Shitta agar xudo ko'rsatmasin qatoroq yer silkinib qolsa, biz mutlaqo qulab tushishimiz mumkin. Endi bizani aldab, mana mana shu yerdagi 62 ta xonadonni hammasini aldab mana shu quruvchi investor aytibdi, men odamlarga baxt beryapman, yaxshi uylar quryapman. Kesindi, mana mana shu qurgan uyda 1 soatgina. Mana faqat iltimosim o'sha investorga 1 soatgina shu uyda yashasin. Men faqat iltimos qilardimki, mana shu bizani dardimizni xalqi berishsa. Xalqimizda bejiz arzonning sho'rvasi tatimas deyilmagan. Tadbirkor qurgan uylarning narxi arzon bo'lgani bilan sifati sarflangan pulni oqlamagan. Biroq qurgan uylari shu ahvolda bo'lsa ham tadbirkorning biznes yuritishimga to'sqinlik qilinmoqda mazmunidagi e'tirozlari, mutasaddilarni u qurgan uylarini buzishdagi ayblovlari, ijtimoiy tarmoqlardagi chiqishlari davom etmoqda. Shu yerda o'rinli savol tug'iladi. Qurilish me'yorlariga tamoman zid bo'lgan ushbu uy-joylarni qurish va ulardan foydalanishga yo'l qo'ygan mas'ullar beaybmi? Tumanimizda qurilgan yakka tartibdagi uy-joylarga mo'ljallangan loyiha asosida ajratilgan binolarga 4 qavatli va 3 qavatli binolar qurilgan. Loyiha hujjatlariga asosan qurilgan uylarni devorlarining qalinligi 38 sm belgilangan bo'lsa, aslida 16-18 sm'dan iborat bo'lgan. Loyiha hujjatlarida 2 qavat va mansarda belgilangan bo'lsa-da, lekin amalda bir qavat qo'shimcha yana qurilish ishlari bajarilgan. O'z boshimcha qurilgan inshoot bino inshootlar buzilishi belgilab qo'yilganligi sababli va o'sha aholi tomonidan ko'plab murojaatlar tushganligi sababli bugungi kunda o'z boshimcha qurilgan qurilmalarga nisbatan Mirzo Ulug'bek fuqarolik ishlari bo'yicha tumanlararo sudiga da'vo arizalari kiritilgan. Mazkur masala yuzasidan Toshkent shahar hokimligida brifing tashkil etildi. Matbuot anjumanda tadbirkor tomonidan qurilgan uylarni sotib olgan fuqarolar, keng jamoatchilik vakillari va ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Unda tadbirkorning O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi, Toshkent shahar va Mirzo Ulug'bek tuman hokimliklari mutasaddilarini u qurgan uylarni buzishdagi ayblovlari, ijtimoiy tarmoqlardagi chiqishlari qanchalik haqqoniy ekanligiga aniqlik kiritildi. Ushbu masalaga aloqador ishtirokchilar bilan ochiq muloqot olib borildi. Bu uy o'zi ko'p oylarga mo'ljallangan balaqanatli uyda qurilmagan bo'lsa. Yuznacha olaylik, bu uy o'zim uchun qurganman deb dokument qilib qurilgan uylar. Shuning uchun odam har bitta odam o'zi uchun qurgan uyini u hech kim bilan kelishmaydi ham. Faqat ikkita qo'shni tomonidan roziligi olinadi, belgilangan tartibda o'zi quradi, chunki o'zi uchun quradi. Chunki bu yerda har bitta odam uyi xuddi shunaqa qurilgan. Bu endi o'sha uyni qurib bo'lgandan keyin mana shunaqa qildi. Keyin bitta-bitta kvartira sotishni boshlamoqda. Uni ham qonunda hech kim zabrin qilib qo'ymaydi. Bu uyga hech kim qabul qilmagan, hech kim buni bor tepasida turib, buni mamlaqa quryapsiz yoki sinonlar quring degan narsa bo'lmagan. Toshkent shahar hokimligi vakillarining ma'lum qilishicha, ushbu uylarni qurayotgan shaxslar ustidan sud jarayoni bo'lib o'tmoqda. Talabga javob bermaydigan uyda yashayotgan fuqarolar esa sifatli uylarga ko'chiriladi.